Oyi, bittasini tanlang. Qaysi birini tanlasangiz, biz o'sha davlatga boramiz. Umrami? Qani ko'raychi, ikkinchisiga nima yozgan. Ikkinchisi ham umra ekan u. سال دمعي شوقا يا حبيبي إليك فاض قلبي عشقا بالصلاة عليك. Allohim mani yana 11 yil deganda baytiga mehmonga chaqirdi. Mani yangiligim shu edi. 2015-yilda umra safariga borganimda niyat qilib kelgan edim. Keyingi borishim o'g'lim bilan nasib qilsin deb, mana Allohim 11 yil deganda o'g'lim bilan borish nasib qildi. Barcha niyat qilganlarni Allohim o'z baytiga chaqirsin. Biz mana bismillah deb umra safariga o'g'lim bilan ketamiz.